Diqqat! O'zbekistonda plastik karta ishlatadigan fuqarolarga tezkor xabar. Endi bunday vaziyatlarda aslo aziyat chekmaysiz. Ushbu videoni plastik karta ishlatadigan fuqarolar ko'rishi shart. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Eng so'nggi xabarlarni doimo kuzatib borish uchun like bosishni unutmang. Like bosganlar videorolik oxirida 15 ming so'm egasi bo'lasiz. O'zingizni aldamang, tez-tez hojatga chiqish, siyganda qiynalish, kechasi uxlay olmaslik bu oddiy shamollash emas, bu prostata muammosi. Agar bugun e'tibor bermasangiz, ertaga og'riq ham, asorat ham kuchayadi. Vulkan 100% tabiiy kuchli tabobat inomi. Prostata bezidagi yallig'lanishni kamaytiradi, siydik yo'lini tiklaydi, erkaklar quvvatini kuchaytiradi. Vulkan bilan sokin hayot kechirasiz yoki qiynalishda davom etasiz. Tanlov sizniki. Vulkan ham sinalgan, ham kutilgan mahsulot. Hoziroq qo'ng'iroq qiling, 30 lik chegirmaga ega bo'ling. O'zbekiston bo'ylab yetkazish mutlaqo bepul. Diqqat! Plastik kartadan adashib boshqa plastikka pul o'tkazib yubordingizmi? Endi pulni qaytarish muammo emas. Darhol pul o'tkazgan ilovaning qo'llab-quvvatlash xizmatiga murojaat qiling va pulingizni ular qaytarib beradi. Muhimi, pulni qaytarish har doim ham avtomatik amalga oshmaydi. Operatorga operatsiya vaqti, summasi va tranzaksiya ma'lumotlarini aytishingiz kerak. Buning uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling va muammolardan xalos bo'ling. Videoga like bosib, xabarni yaqinlaringizga ham yuborib qo'ying.